Tinchlikmi? Nima bunaqa qarab ketyapsiz? Siqilib o'tirganingizga qarayapman. Nimadan siqilyapsiz? Sizga nima? Problema bormi? Sizga nima, yo'lingizdan qolmang, xo'p? Menga somsa ishda go'shtli. Somsa? Yo, shash. Somsaxona emas. Yo, anavi siqilganingizga aytyapman-da, problemangiz bo'lsa hal qilaylik deyapman. O'zim hal qilolmayman. Siz qayerdan hal qilasiz? Yo'lingizdan qolmang. Pulli problemami? Ha. Katta pul kerakmi? Ha. Ha. Moshinangiz bolani jorilib ketdi. Hozir haydab keldim, u qayerdan yoriladi? Mani qarang, ishonmasangiz. Men birov ollamayman. Yorilmagan. Anavi kibirmisiz, kibirmasmisiz deb aytdim-da, men birov Tinchlikmi? Nima unaqa o'tiryapsiz? Tinchlik? Problemani eshitsam ichim og'riydi-da, men ichim Turing, turing, nima unaqa o'tiryapsiz? ichim og'riydi-da meni. Yo'q, nima unaqa problem? Nima qashyapsiz? Anavi krossovkani tagini nimaga qashyapsiz? Aytyapman-ku, ko'ryapsizmi, men ichim og'riydi dedim, oyog'im ham og'riydi-da shunday. G'alati ekansiz, voy. Men Yiqilib tushyapsizmi? Menda katta problema bor-da. Nima problema sizda? To'y qildingizlarmi yaqinda? Ilangizga ko'rpachalik kerakmi? Yo'q, nima u? Nirbek degan bachchani taniysizmi? Yo'q, tanimayman. Nimaga unaqa ko'p gapiryapsiz? Abu Saqiyda do'koni borda, ko'rpachalik materiallar sotadi. Uni juda arzon optim. Hamma taniydi uni. Voy, menga unaqa narsalar kerak emas. Siz ana boya artistmi? Ha, artistman, Jahongir Otajonovman. Jahongir O'xshamayman? u O'xshamayman. u erkak kishi edi-da, men shunga sizga hozir ya qiliqlaringiz o'xshamayapti unga. O'xshamayaptimi? Yo'q-da. Voy, ne unaqa qilyapsiz? Dori beraymi? Yo'q, ozroq pul bera olasizmi menga? O'zimda ham yo'q. Men to'g'ri Nechi pul berish kerak? 50 million. 50 million? Nimaga sizga 50 million? Shuncha pul. Ozroq yetmayapti-da. Nimaga yetmayapti? Dori beraymi? Yo'q, meni anavimda kallamda havo bor. Havo jayilib qolganda shunga men o'zim ham o'zim gapirib qolaman. Xohlasangiz she'r aytib beraman. Sevgi o'zi besh harf, uni mardlar ochadi, ba'zi bir nomardlar ochib turib qochadi. Kerak emas. Men ketdim. Men artistman. Man Jahongir Otajonovman, eshitmadingizmi? Man ham artistman. Siz ham artistmisiz? Ana oypaningiz nechisi bu? Eng past varianti. Past. Men to'g'risi aytsam, mana shunday qora mashinani juda ham katta orzuyim bor-da, shunday qora mashinani ko'rsam niyat qilganman. Shu mashinaga meni bitta rasmga olib qo'ya olasizmi? O'tirsam bo'ladimi? Yo'q. Ya rulida Qo'rqaman, man mashinamga erkak kishi umuman o'tirmaydi. Rulda o'tirib tushamanda, erta men oshnamga maqtanamanda, kecha maqtanib qo'ydim, mashina oldim deb shu rasmni tayyorlab beraman. Aldamang. Ya to'g'risi mana miji bilan gara o'ynaganmiz to'rtta sigirdan. Mijin To'rtta sigirdan? Ha, agar men o'tirib qo'ysam to'rtta sigir beraman. Просто bitta rasm olib qo'ysangiz bo'ldi, men ana bunday qilib tushamanda, ana vor bo'laman, men vorman, bo'riman. G'op, g'op. Qarang, to'g'risini aytsamchi, man erkaklar mashinamga o'tirib olganda. Bir minutga hech kim ko'rmaydi-ku, sizni mashinalaringiz bilinmaydi. Просто odamdan yaxshilik qiladi-da, kibirmasmisiz? Yo'q. Bo'l. Oldim. Bitta video ham qilib bering. Nima qilib bering? Bitta video shunday gapirib beraman. Ha. Ketdi. Ketdimi? Kecha meni qo'yimni boqmagan cho'ponlar, bugun menikini yo boshidan ma'noli gapirmoqchiman-da men. Ma'noli. Ketdi. 2008lar maktab bitirayotganda jilov video qilmanglar. Bitta sizlar bitirganlaring yo'q, hamma bitiradi. Auf! Qiq qiq qiq. Otingiz kim? Ismim Zilola. Zilola. Ha, bu prank edi, mana yerda kamera bor edi. Ko'rdingizmi? Ha. Shunday xolos ko'tarib qo'yib, xafa bo'lishib. Hatto unaqa bekitib qo'ydinglar muncha uzoq, qanaqa qilyapsizlar?